Assalomu alaykum Fondurat Uz kanalining aziz obunachilari. Qolaversa bizni kuzatayotgan tomoshabinlar. Mana bugungi videomizda Oppo Fold N smartfoni haqida to'laqonli tafsih bo'ladi. Bu videomizni ko'rayotgan paytingizda albatta like tugmachasini bosib qo'ying, obuna bo'lib qo'ying kanalimizga. Bu smartfonimiz BU holatda yetib kelgan. O'zbekistonga Xitoydan 20 kun ichida yetib kelgan, 25 kun emas. Xo'sh, smartfonni qutidan ochib olamiz. Va smartfon qani? Azizlar, ha, men buni intizorlik bilan kutgan edim. Bu qutida bo'lgani uchun o'zim ochib nastroykalarini to'g'rilab qo'ydim. Xo'sh, azizlar, yana nima chiqdi desangiz, 80 wattlik quvvatlagich chiqdi smartfonning qutisining ichidan. Bu aslida original emas, lekin 80 watt to'laqonli zaryadga bera olar ekan. Bundan tashqari bu yerda sim karta latogini ochgich ham kuzatiladi va bundan tashqari albatta chexol, lekin ayollarniki ekan. Afsuski, erkak kishi zakaz qilgan edi bu smartfonni. Boshqa chexol zakaz qiladilar chog'i. Xo'p azizlar, unboxingimizni shu joyda to'xtatib, sekin dizaynini gaplashamiz. Smartfonimiz matoyi qora rangda, barmoq izi qolmaydi va ko'rib turganingizdek, hattoki orqadagi email raqamlarigacha turibdi joyida. Bu degan juda ham holati yaxshi degani. Bu bo'lishiga qaramasdan, ekranlar ko'rib turganingizdek, atigi 5.5 dyum va bu holatda ishlatganingizda kaptingizni ichiga sig'ib ketadi butun smartfon. Qoyilmisiz? Va bu 60 Hz amaliyot ekran, Gorilla Victus orqasi ham mana Gorilla Victusdan qilingan. Bu eng u paytdagi qimmat shisha qoplamasi hisoblanadi. Smartfonni yon tarafiga ham qarasak, albatta smartfonni metaldan ishlatilganligini, qimmatbaho material ekanligini ko'zimiz bilan ko'rsak bo'ladi. Design for Oppo Find deb yozib qo'yibdi orqasidagi buklanadigan joyga. Bu haqiqatdan ham qimmat smartfon bo'lib chiqqan aslida ham va yaxshigina e'tibor qaratilganligini ko'rishimiz oson. Smartfon buklangan holatida yoqish va ovozni balandlashtirgich va pasaytirish tugmalari yonma-yon bo'lgani sababli oddiy smartfonlarga nisbatan boshqarish qulayroq hisoblanadi. Qolaversa, yoqish tugmachasida daktiloskop ham mavjud. Bu barmoq izi skaneri bexato ishlamoqda. Mana bu smartfondagi temir chiziqlar, bular albatta antennasi hisoblanadi. Bu yerda yonma uzi 4ta, pastida yana 2ta antenna, dinamik 2 dona juda ham yaxshi Type-C. Qolaversa, sim karta latogi uchun joy, bundan tashqari mikrofon bor past qismida. Tepa qismiga o'tsak, tepa qismida esa 4 dona yana antenna va qolaversa yana 1 dona mikrofon. 4 dona antenna tepani o'zi. Shuncha antenna bilan bilmadim. Tog'oldi hududlarda ham yashash menimcha sizlarga muammo tug'dirmasa kerak. A chto tak mozhno bylo, chto li? Xo'sh, endi smartfonimizning asosiy ekraniga kelsak, asosiy ekrani 701 dyum diagonallik, juda ham ramkalari ingichka bo'lgan, 1000 nit yorug'ligiga ega, ko'chada bemalol ishlata olasizlar bu yorug'lik bilan. Albatta, bundan tashqari LTPO AMOLED prizma gersli matritsa va haqiqatda ham hayotda juda ham sifatli matritsa ekanligini ko'rsata oldi. Buklama fonimizning shleflari juda ham baquvvat bo'lib, buni istagancha gradusda stolning ustiga qo'yishga muvaffaq bo'la olasiz. Oppo Find N ning batareyasi 4500 mAh bo'lishiga qaramasdan, katta ekranda ham, kichik ekranda ham foydalanganing o'zida, agar aralash holatda foydalansangiz, bir kun to'laqonli ushbu smartfonni ishlata olasiz va bu smartfonning quvvat olish tezligi simli holatda 33 watt, simsiz holatda esa 15 watt va bundan tashqari yana reversiv quvvatlash ham mavjud. Bu quvvatlash o'zidan smartfon boshqa qurilmalarga quvvat bera oladi. Bu quvvatlash quvvati 10 watt hisoblanadi. Bu juda ham yaxshi. Mazkur smartfon Android 12 ning ustiga qurilgan Glorious 12.0 obochkasiga chiqqan bo'lib, hozirgi vaqtda Android 13 Glorious 13.1 holatida turibdi va yangilanish hali yillar davomida qo'llab-quvvatlashi aniq va bemalol xarid qilishingiz mumkin bu smartfonni hozirgi kunlarda va bu smartfon yangilangandan so'ng sinf 1888 chip bo'lishiga qaramasdan qizishlar kamaygan va qo'shimcha mana bunday funksiyalar ham qo'shilganligini o'zingiz guvoh bo'lishingiz mumkin. Ko'rib turgan mini tankingizni kameralarga kelsak, asosiy kamerasi IMX
766 va optik stabilizatsiyasi mavjud, 50 megapiksel hisoblanadi, 4K 60 fpsgacha video oladi. Ikkinchi kamerasi esa bu ultra wide kamera, keng burchaklik kamera. U kamera 13 megapiksel bo'lib, bu ham Sony'ning IMX Stories 18-inchi kamerasi hisoblanadi. Hattoki bunda ham optik stabilizatsiyasi ham mavjud, lekin 4K 30 fps bilan cheklanadi. Uchinchi kamerasi Sony emas, bu Samsung'ning ISOCELL qaysidir bilmayman, nimadir degan modeli, bularga nisbatan ancha kuchsizroq, lekin 2 karra optik zoom vazifasini o'taydi. Qanchalar o'tishini hozir to'liq ko'rib chiqamiz. Albatta, agar videoni shu joydan o'chirib qo'yaman deb o'ylayotgan bo'lsangiz, o'chirmay turinglar. Video kerak emas, menga rasmlarni ko'rishim shart emas desangiz, sekin o'tkazaverasizlar. Bundan keyin gaming test bo'ladi. Gaming test ko'rarsizlar balkim. Ming 80 30 fps ultra wide kamerasi. Asosiy kameraga o'tdik. 80 30 fps. Va 2x optik zoom. Barchasini albatta o'zingizlar ko'rib baho berasizlar. 4K 30 fps ultra wide kamera. Asos kameraga o'tdi, endi 2x optik zoomga o'tdi. Uchalasiga bir-biridan o'tyapti mana. Baho berasizlar. 1x uchi. Ranglari ham o'zgargan sezgan bo'lsangiz kerak. 2 karradan yana o'zgardi. Albatta, asosiyda yaxshiroq. Asosiyga qaytamiz. Ultra wide. Lekin bir-biridan o'tishiga ham baho berasizlar. Qanaqa tezlikda o'tyapti. Bir qo'lda ko'tarib ketaman. 4K 60 fps asosiy kamera. Qorong'ida stabilizatsiya hammasini ko'rasizlar. Baho berasizlar. O'zi sariq nur qanaqa beryapti? Effektlarni, stabilizatsiya barchasiga o'zingiz sekin baho berasizlar bitta qo'lda. Ultra wide kamera 1080 30 fps. Ko'rishingiz mumkin. Asosiy kameraga o'tdi. Fokusni tekshiramiz. Ke juda ham chaqqon. I plavniy o'tyapti, sezayotgan bo'lsangiz. Osh. Endi 2x optik zoomga o'tamiz. Mana o'zgardi. Rasmam ranglari boshqalar o'zgardi 2x ga o'tganda. Yo'q, qo'yinglar 20 karragacha ekan. Kechqurun g'isyonkada e'tibor beramiz. Yozuvlar ham ko'rmadi, gap yo'q. 4K 30 fps ham tekshiramiz. Ultra wide kamera 4K 30. Asos kameraga o'tdi. Xo'sh. Endi 2 karra optik zoom. Yanada yaqinlashamiz. 5x, 6x, 9x, 10. Yo'q, 20 karragacha yaqinlashdi. Va bitta qo'lda ham likillab ketyapti, sezayotgan bo'lsangiz. Sal bormi likillashi unchalik. Mana 10 karra. Asosiy kamera ultra stabilizatsiya modi. Bitta qo'lda tez yuraman, hech qanaqa bemalol ushlab yurmadi. Yuguramiz ham hozir. Mana baho berasizlar o'zingizlar. Sekin. Mana sizlar kamera testini ham ko'rib oldik. Endi esa sintetik testlarga, Antutu testlarga undan oldin aytib o'tish kerakki, bu smartfonda Snapdragon 888 5G
smartfonning protsessori o'rnatilgan. Smartfon Antutu testida 640 mingdan ziyod ball to'pladi. Aslida esa 850 ming atrofida ball yig'ar edi, ammo 4-test GPU testidan otvorda nimagaligini anig'ini bilmadim. Programma negadir tushmadi. Aslida esa taxminan demak 850 ball atrofida yig'gan bo'lar edi. Geekbench testida bir yadroli testda 916 ball, ko'p yadroli testda esa 3408 ball to'play oldi smartfon va bu ball juda ham o'rtacha hisoblanadi, aynan Snapdragon 888 uchun. Endi esa hamma kutgan gaming testga navbatni beramiz. Mana izlar PUBG Mobile o'yinidan gaming testini boshlab oldik. PUBG Mobile o'yinini maksimum 60 FPS gacha ko'tara olar ekan smartfon. Yaxshisi o'zingiz bu o'yinni o'ynalganini ko'rib guvohi bo'ling. Xurvasilar o'zlar. Endi sekin yaxshisi telefonni qiynaymiz. Grafikiga o'tamiz. Ultra qo'yamiz. Yo'q, ultra bo'lib turib, maksimumga qo'yamiz. Endi sekin FPS açıydı bu. Hani 40 FPS geçerdi. 39 kursat vardı. Şimdi şu 40'da. Bunun yok yani. Ekran kurası lalaş. Soçni hakikaten oyun oyunu yandı. Mazaklaş yine ana. Mazaklaş için bir oyun istedim. O zaman mazaklanın telefonu. O vaxtıça basım için modellendi yani. Hakikaten tamamla bir adam zahm şaşı yani bu telefon. Bu tabu sen oğlu Ramza. Ben bir süt halak kattı. Nasıl uçur koyuluşum. Bu to'rtta barmoqda o'ynardim, endi qanaqa o'ynayman. Nasroka qilishgan to'g'risi erimdan ozgina. Ortiqcha vaqt yo'q, abzor qotganda bittalar nasroka qilib o'tirishdi. Hayr, lekin 45 FPS, 40 FPS ham normal shu stream o'ynasa bo'lar ekan. Ko'rasizmi? Shu stream yaxshi emas, shu stream bari. Qoti mana qilmay qolsa, emeslar normalli bo'lsa, tortilar ekan. FPS'ın bazı birliği yeterken yani bu. Masterlı uçun yine o zaman 90 FPS. Kereye buralı. Yaşı oynaması bu adı. Ortaça 60 FPS. 40 FPS yem. Yaşı. Neticeli kursası bular ki bana. Adi oyun uçun. Mazakıl bu yaşı. Grafike kısık bu atken bu sadı sile. Yani grafike ne kurasın ama. Vitalizasyon cüdyen bana. Vitalizasyon hakikaten bana. Katta ekranı mı? Bunu çıkarıp ben bir rol attı da katta ekran. Bir tane izlesi bana ne diyeyim. Katta bir bakışma ne var ki? Hemen ilk tezden bir yıkırıp. Bu nasıl varamız? Şimdi soku boşa kapı oturmayın reklam internetinde. Bari bunu ben bilmiyorum. Et koyu. Pabici. Yine. Aldım öyle yalnız. Hazır. Esten çıkıp ben. Buna kadar ekranda oynaşmayın ya kopalı kuvvetli. Sababı ham videoga olib sizlarga tekst ko'rsatishim kerak, bunda qo'yib qo'ya olmayman. Yaxshi sozlamadim hali nasrukalarni. Nasrukalarni qo'lingizga qarab muvassatib olaverasizlar men buni. Gestures'larni ham knopka batonlarni to'g'ri olaverasizlar. Butonlar o'tyapti. Bo'ldi, o'ldim shekilli. Thank you.
Azizlar, bugun videomiz o'z nihoyasiga yetib qoldi va bu videomizning oxirida o'zingizni xulosalaringizni albatta kommentariyalarda qoldiring. Bu smartfon aynan 700-800 dollar atrofiga bo'lsa, shunaqa tinni holatdagi arzidimi yo'qmi? Buni ham fikringizda albatta qo'shib inobatga olib o'ting. Albatta bu videoni boshqa do'stlaringizga ham ulashing, chunki bunaqa ajoyib smartfon borligi haqida bilishmasa ham kerak. Bunday smartfonni qayerdan olamiz deysizlarmi? Albatta, bizni Telegram sahifamizga obuna bo'ling. Qolaversa Instagram sahifamizga ham bizda bu va bundan-da ajoyib bo'lgan smartfonlarni to'laqonli obzorlari va Xitoydan olib kelib berish xizmatini ham yo'lga qo'yganmiz. Sizlar bilan Otabek Mirzaxonov bo'ldi. Ko'rishguncha.